ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgan mehrli muzlatgich loyihasi qisqa vaqt ichida ko'pchilikning e'tiborini tortib ulgurdi. Poytaxtimizning Chilonzor tumanidagi aholi gavjum joylarining birida o'rnatilgan muzlatgichlarda turli xil oziq-ovqat mahsulotlari joylashtirilgan. Ehtiyojmand insonlar ushbu mahsulotlardan bepul foydalanishlari, imkoniyati borlar esa uni iste'mol mahsulotlari bilan to'ldirishlari mumkin. Hozirda mehrli muzlatgich kuniga bir marotaba loyiha tashkilotchilari va aholi tomonidan to'ldirilmoqda. Loyiha muallifi Bahrom Alimovning ma'lumot berishicha, sinov tariqasida ilk marotaba joriy etilgan mehrli muzlatgichlar shahrimizdagi shifoxonalarga qo'yilishi ham rejalashtirilmoqda. Menga yoqdi, juda ham yaxshi. Buni rivojlantirish kerak. O'sha muzlatgichlarda atrofiga hadislardan, insonlarda insof, vijdon, shunga bir yaxshi hislatlarni uyg'otuvchi so'zlar menimcha yozilsa yaxshi bo'ladi. Juda yaxshi o'ylangan. Juda ham rivojlantirish kerak va boshqa bir shunga o'xshash loyihalarni ham juda rivojlantirishimiz kerak. Yaqin kunlarda yana bir mehrli muzlatgich Respublika qon quyish markazida o'rnatilishi ko'zda tutilgan. Maqsad esa mazkur tibbiyot muassasasiga shifo topish istagida kelgan bemorlarga moddiy yordam ko'rsatishdan iboratdir. Nilufar Rahimova va Nuriddin Qarshiyev, yoshlar.